Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Do'stlar, hozirgi dasturimizda janglar olamidagi eng so'nggi yangiliklar to'g'risida gaplashamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda bir dona like bosib qo'yishni unutmang. Agarda siz like bosib qo'ygan bo'lsangiz, bugungi dasturimizni boshladik. Iltimos, befarq bo'lmang. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanida istiqomat qiluvchi akamiz Valiyev Ulug'bek suyak yemirilishi kasalligidan aziyat chekyaptilar. Ulug'bek akamizning davolanishi va tuzalib ketishi uchun mablag' yig'ishga yordam berishingizni so'rab qolardik. Batafsil ma'lumotlar video opisaniyasi va kommentariyada bo'ladi. Ekraningizdagi nomerlarga qo'ng'iroq qilib, bemorning oila a'zolari bilan bog'laning hamda bemor ahvoli haqida ma'lumotga ega bo'ling. Shu bilan birga o'zingiz xayriya qilayotgan pullarning aynan bemorning davolanishi uchun ishlatilishiga guvoh bo'ling. Bemorga tegishli karta raqamlari video opisaniyasi hamda kommentariyada bo'ladi. Aniq ma'lumot sifatida aytib o'taman, bemorning davolanishi uchun ayni damda $500 pul yetmay turibdi. O'ylaymanki, ushbu pulni yig'ish Sport Plus oilasi uchun muammo bo'lmaydi. 1,5 yildan beri ancha qiynalib qoldik. Iltimos, sizdan oyoqqa turishimizga yordam bering. Ancha hali yosh edim-da, endi 27 yoshga to'lgan edim, aka. Qo'lingizdan kelgancha yordam bering, iltimos sizdan. Bizdan qaytmasin, xudodan qaytsin. Ancha qiynalib qolgan edim-da, iltimos sizdan. O'rta vazn toifasi top jangchilaridan biri Paulo Costa, Hamza Chimayev hamda Alex Pereira o'rtasidagi ehtimoliy chempionlik jangi to'g'risida fikr bildirdi. Paulo Costaning gaplariga ko'ra, agarda bu jang tashkillashtirilgan taqdirda Hamza Chimayev osonlik bilan Pereirani mag'lubiyatga uchratar ekan. Paulo Costaning gaplari: Chimayev Rio'da Alex'ni mag'lub etmoqchi. U aqlli. O'ylaymanki, agarda bu jang bo'lib o'tsa, Alex'da muammolar bo'ladi. Chunki u jang qilishni bilmaydi. UFC kickboxingga o'xshamaydi. Jang Chimayev foydasiga hal bo'ladi, lekin ularning jangi bo'lib o'tadi deb o'ylamayman, deb aytib o'tgan Paulo Costa. Qadrli do'stlar, Costaning gaplarini o'zingiz eshitdingiz. O'ylashimcha, Hamza Chimayevning kurash malakasi Alex Pereirani mag'lubiyatga uchratish uchun yetadi. Kutilmagan xabar do'stlar, shu yilning 10-dekabr kuni UFC 282 turnirida bo'lib o'tish kutilayotgan Erji Prohaska hamda Glover Teixeira o'rtasidagi chempionlik jangi bekor qilindi. Bundan tashqari, ayni damda yarim og'ir vazn toifasi chempionlik kamari vakant bo'lib turibdi va bu vakant bo'lib turgan kamar uchun aynan 10-dekabr kuni UFC 282 turnirida Jan Blachowicz hamda Magomed Ankalaev o'zaro jang qilishadi. Marhamat, vaziyatni qisqacha qilib tushuntiraman. Bir hafta oldin Erji Prohaska yelkasidan jiddiy jarohat oldi, ammo u jangga jarohat bilan chiqishga tayyorligini aytdi. Doktorlar esa agar u shu jarohat bilan jang qilsa, jarohat butun umrlik bo'lib qolishini aytishdi va Erji Prohaska bir yilga janglardan, ya'ni safdan chiqdi hamda chempionlik kamarini vakant qilib qoldirdi. Bu paytda esa UFC tashkiloti Glover Teixeira bilan aloqaga chiqdi va Magomed Ankalaevga qarshi kamar uchun jangni taklif qilishdi. Ammo Glover Teixeira qolgan muddatni Ankalaevga qarshi tayyorgarlik uchun kam deb hisobladi va Jan Blachowicz bilan revansh jang so'radi. UFC tashkiloti bunga qarshi chiqdi. Glover Ankalaev bilan jangni yanvar oyiga qoldirishni so'radi. Ammo UFC 282 turniri uchun chempionlik jangi kerak edi. Yakunda esa Glover Teixeira ushbu jangni rad qildi, ya'ni rad javobini berdi. UFC tashkiloti esa Jan Blachowiczga murojaat qildi. Blachowicz chempionlik jangini qabul qildi. Mana endi do'stlar, vakant bo'lib turgan UFC yarim og'ir vazn toifasi chempionlik kamari uchun Jan Blachowicz hamda Magomed Ankalaev 10-dekabr kuni UFC 282 turnirida jang qilishadi. Ushbu holat to'g'risida UFC tashkiloti rasmiy bayonotini o'qib eshittiraman. Yarim og'ir vazn toifasi UFC chempioni Erji Prohaska yelkasidan jarohat oldi. Bu jiddiy tiklanish davrini talab qiladi. Sportchilar va divizionni hurmat qilgan holda Prohaska o'z unvonini vakant qoldirishga qaror qildi va u tibbiy ruxsat olishi bilanoq kamar uchun jang qiladi, deb aytilgan ushbu xabarda. Conor McGregorning jamoadoshlaridan biri Artyom Lobov Conor McGregorni sudga berdi. Gap shundaki, Conor McGregorga tegishli bo'lgan proper whisky g'oyasi Conor emas, balki Lobovning o'zi ishlab chiqqan deb hisoblamoqda. Artyom Lobov Conor McGregordan aksiyalarning nazorat paketini sotishdan tushgan summaning 5%ini talab qilmoqda. Avvalroq Conor McGregorning o'zi whisky aksiyalarini $600 million sotganligi haqida xabar bergandi. Tushunganingizdek do'stlar, Artyom Lobov ayni damda mana shu $600 million $30 million talab qilmoqda. Eslatib o'taman, aynan mana shu Artyom Lobovni deb Conor McGregor bir paytlar Habib Nurmagomedov joy olgan avtobusga hujum qilgan hamda o'shanda katta janjal ko'targan. Mana endi oradan 4-5 yil vaqt o'tib, aynan Artyom Lobov Conor McGregorni sudga bermoqda.
Dostlar, dasturimizni hamyurtimiz Bahodir Jalolov to'g'risidagi xabar bilan davom ettiramiz. Hamyurtimiz Bahodir Jalolovga vizir tashlashdi. Super og'ir vazn toifasida 23 yoshli amerikalik bokschi Jared Anderson hamyurtimiz Bahodir Jalolov bilan ehtimoliy jang to'g'risida gapirib o'tdi. Jared Andersonning gaplariga ko'ra, Bahodir Jalolov Amerikaga yetib borishi bilan u Bahodir Jalolov bilan jang qilishga tayyor bo'lar ekan. Jared Andersonning gaplari: "Men og'ir vazndagi eng yaxshi bokschiman. Men xarizma va tabassum ila faoliyatimni davom ettiraman. Men buni odamlarni rohatlantirish uchun qilaman. Barchangiz buni ko'rib bilib turibsiz. Jalolov yaxshi bokschi. U masofa saqlashni biladi. Qanday vaziyatda zarba yo'llash kerak emasligini biladi. Shuningdek, u chap qo'lda ham yaxshi jang qila oladi. Agar Jalolov AQShga kelsa, men jang qilishim mumkin bo'lgan yigitlardan biri bo'laman. Men unga qarshi jang qilishni xohlardim" deb aytib o'tgan Anderson. Qadrli do'stlar, ushbu bokschi, ya'ni Andersonning statistikasiga nazar tashlaydigan bo'lsak, u faoliyati davomida 12 ta jang o'tkazib, barchasida g'alaba qozongan va barcha jangda raqiblarini nokautga uchratgan. Hamyurtimiz Bahodir Jalolovda esa bu ko'rsatkich 11 ta jang va 11 ta nokautli g'alaba. Qarib tenglik. Jared Anderson so'nggi jangini 27 avgust kuni serbiyalik Milan Rochaninga qarshi o'tkazib, nokaut evaziga g'alaba qozongan edi. Bahodir Jalolov esa 26 noyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarida Curtis Harperga qarshi jang qilish haqida avvalroq aytib o'tgandim. Qadrli do'stlar, shaxsan men Jared Anderson haqida birinchi marta ma'lumotga ega bo'ldim. U ham ko'rinishidan kuchli jangchiga o'xshaydi, chunki faoliyati davomida 12 ta jang o'tkazgan va barcha janglarda raqiblarini nokautga uchratgan. Shu bilan birga 23 yoshli yosh bokschi. O'ylashimcha do'stlar, kelajakda aynan mana shu bokschi ham Bahodir Jalolov uchun konkurent, ya'ni raqobatchi bo'lishi mumkin. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Bundan tashqari do'stlar, bugunning o'zida kanalimizda yana bitta yangi video bo'ladi. Sport plusda qoling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.